Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana navbatdagi reyslarimiz yo'lga chiqib ketmoqda. Bugun xudo xolasa 3 avtobusimiz chiqib ketadi. Mana bunisi ham ochiqda turibdi. Hozir mana bunisi keldi. Bu orqadagi birinchisi hozir chiqib ketadi. Xudo xolasa 2,5 kunda o'sha Rossiyada bo'lamiz. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Avtobuslarimiz xudoga shukr yo'q emas, bor. Avtovokzalimizda avtobus doim bor. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Sharoitlar yaxshi, tualet, kamera, konditsioner, telefon zaryad qiladigan joy, xolodilnik, barcha sharoitlari bor. Ketmoqchi bo'lsangiz ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.